o'zini Nodir deb tanishtirgan yigit bilan u tushlikka chiqqan vaqtda gaplashdik. Aytishicha, uning terimga chiqqaniga qariyb 40 kun bo'lgan. 5-chidan beri paxta terayotgandi. 5-oktyabrda. Sentyabrdan beri. Ha, 5-sentyabrdan beri. Nodir o'tgan yili mahalliy kollejni bitirgan, lekin biron joyda ishlamaydi. Mutaxassisligim kompyuter operatoridan. O'zimiz kollejga ishga taklif qildi, shu kompyuter ishlaysan dedi. Oyligi 200 ming dedi, plastik dedi. Bir hafta ham qatnadim. Qarasam, hali sopiq qolib ketyapti, hali shambalik qolib ketyapti, hali bu yoqqa, u yoqqa qolib ketyapti. Undan ko'ra mol boqib yurgan afzalligimdan ishga kirmadim. Asosiy ishi qolib, dala ishlariga jalb etaverishgani uchun plastik kartochkaga o'tkaziladigan 200 ming so'm oylikdan voz kechgan yigitdan nima uchun 40 kundan beri o'z xohishi bilan paxta terayotgani sababini so'radik. Sababi pul, dedi Nodir. Bugun 11 ming ishladim. 700 ming bo'ldi. 5-sentyabrdan beri ishlab topganingiz 700 ming bo'ldimi? Ha, bemalol chiqdim-da, bir dam oldim orada 1-2 kun. Rag'batlar abitgacha terib, abitdan kelib qo'ydim. 700 ming so'm qora bozor kursida 250 dollar atrofidagi aqcha bo'ladi. Qariyb 40 kunlik mehnat uchun doppini osmonga otadigan pul emas u, lekin plastikka o'tadigan 200 ming so'mlik oylikka qiyoslansa yomon emas. Yaxshi to'lashayapti ekan ha fermerlar paxta uchun, degan savolimiz kutilmagan tafsilotlarga yo'l ochdi. Nodirning aytishicha, terim uchun pulni hasharchilar to'layapti. Hasharchi ko'paygan bilan ular birortasi teyishni bilmaydi. Masalan, toshkentliklar kelgan, men unda birinchi marta paxta ishlab ko'rishim deydi. Men bu Farg'onadan, Qoraqalpoq vodiydan kelgan, hammasi katta-katta ishda ishlaydiganlar kelganda, masalan, ular termaydi. Faqat bizga terdiradi. Ular soylab yotadi, biz ter bo'lib ularga telefon qilamiz, o'zlari olib borib topshirib kelar, kechqurun 350-300 dan pulni beradi. Ular nima qiladi kun bo'yi? Yotadi. Masalan, nefti gaz kelgan. Bittasidan so'ram, oyligingiz qancha desam, 1 200 000 oylik olaman dedi. Shu 1 200 000 oylik olgandan keyin, masalan, bizga 400 ni bersa, biz bir oy teri beramizda unga normasini. Hasharchilar dalaga yetib olishlari uchun mahalliy terimchilarga taksi puli ham bermoqda. Xo'rozdan bir 2 kilometr nariqlardan ular teradi, militsiyalar teradi. Ular 300 so'mdan paxta beradi i o'sha borib kelish taksi pulini ham beradi. Biz paxtaga taksida boramiz. Endi bu tarixda bo'lmaganda hozir kulgim keladi. Biz paxta terimchilar kelib ketgan taksida boradi. Avvallari birinchisi 500 so'm edi, hozir taksichilar ham odam ko'paygan ekan 1.5 ming qilib oldi. Nodirning so'zlariga qaraganda shu kunda Jizzaxda mamlakatning deyarli har bir viloyatidan kelgan deyarli har bir kasb hunar vakillarini uchratish mumkin. Sho'rdan gazi kelgan, tekstilni kelgan, Qoraqalpoqda pajaniylar kelgan, keyin Samarqand, Buxoro, Navoiy, Termiz, Surxondaryo, Qarshi, hammasidan terib kelib ana o'qigan. Bitta atriyat bizgan pajaniylar. Hamma viloyatdan 10-ta chiqib, ya'ni akademiya kelgan, qamoqda ishlaydiganlar bo'ladiku, militsiyalar. O'shanaqalar kelgan. Ko'p, juda ko'p. Hamma sanab bersang, u kechgacha yetmaydi. Shuncha odam qayerda yashaydi? Bu navbatdagi tabiiy savolimiz edi. Masalan, Politexnika institut kollejda turadi. Tekstilni maktabda turadi. Masalan, Qoraqalpoqlar Shiponda turadi. Pajaniylar dalada o'sha yerda Shiponda o'zlar palatka qilib o'sha yerda palatka qilgan o'sha yerda yotadi pajaniyda. Militsiyalar ham shunaqada joyda yotadi. Lekin bir xillar yoqmaganlari bir odamlar uyda kvartira ham bo'lib turadi. Pulini to'laba? Ha. Ishonsangiz, bittasi televizorni ijaraga berdi. Bir kunga 1.5 ming. Bitta xonada 10 kishi turarkan, 10 kishi bir kunga 1.5 mingdan to'laydi, 15 ming. Nodirning aytishicha, hasharchilarning kelishidan mahalliy aholi katta foyda ko'rayapti. Masalan, maqtanishmasku, bizda mana shu 2 yildan beri terimchilar kelayotgan bo'lsa, o'tgan yili bir novoxona bor edi, lekin buxonka pishiradigan anu yo'q edi, sex yo'q edi. Hozir terimchilarga buxonka pishirib beradigan sex ochildi, 3 ta shashlikxona ochildi. Keyin 4 ta bani qurildi. Keyin mana bu odamlar uydan uy solyapti oldidan, kvartiram qo'yaman deb. Keyin ayollarimiz kechqurun paxta chiqmaydigan xotinlar bo'ladiku, shular pirajki, ovqat, somsa, shunaqalar pishirib sotyapti. Masalan, abitda ham xos kelib ketdi, gamburger, har xil narsalar ichiga sosiska qilib, mashinada sotib ketdi. Bir tomondan hasharchi ko'p, ikkinchi tomondan paxta ham terilaversa, oxir oqibat tugab qolishi bor gap. Umuman paxta yo'q, qolmadi.
Yo, dalada paxta yo'q, hozir teryapsiz 4 kilo, 3 kilo, 5 kilo terib shuna topshirib qo'yib yotibdizda. Jizzaxning Paxtakor tumanida istiqomat qiluvchi terimchi yigit Nodirdan eshitganimiz ajabtovur gaplarni sharhlab berishni uning yurtdoshi, sobiq fermer, inson huquqlari himoyachisi Ma'murjon Azimovdan iltimos qildik. Paxtakorlik yigitni gaplariga ishonsa bo'ladimi? Chindan ham shunaqa hasharchi ko'pmi Jizzaxda? To'g'ri, ishonsa bo'ladi. Chunki men kechadan o'yni kuni shu bitta vrach bilan gaplashdim. U aytibdiki, biz yurib sanoqda yurdik deyapti, odam sanoqda deyapti. Jizzax viloyatiga 36 mingta hasharchi kelgan degan ma'lumotni berdi. Shu asosan Toshkentdan kelgan degan ma'lumotni ham berdi menga. Paxta tugab qoldi dedi-yu. Ha, paxta tugab qolgan. Mana men shu bugun ham eshitdim, hozir paxta terimiga paxta maydoni qilib yuribmiz. Paxta teradigan maydon yo'q degan ma'lumotlardan gapirishdi shu bugun. Maktab o'qituvchilari, kim o'sha fuqarolar, terim hozir deyarli paxta qolmadi degan javob berishyapti. Keyin yana bir o'sha aholining xursandchilik tomoni ham bo'lganki, shu Toshkentdan bizga katta pul ham o'qib keldi degan bir xursandchilik bilan gapirishdi. Chunki mana bu o'sha yerda aholini mana shu kelgan hasharchilar kulliga договор bilan 15 ming, 20 ming bir kun tergan paxtasiga ular haq to'lab turdi. Ularning nomiga aholi paxta terib berdi. Ham paxta pulini oladi, ham bo'yi shartnoma qilgan odamni pulini ham oladi. Endi hasharchilarga qachon javob berishar ekan? Paxta tugagan bo'lsa. Endi paxta tugagan bilan ayrim joylarda paxta bor deyishyapti. O'sha Jizzax viloyati tulsa, undan keyin hasharchilarga javob beradi. Yana bir ma'lumot, 15-inchidan keyin Toshkent Bankiga hasharchilar qaytar degan ma'lumot bor hozir. Viloyat o'sha davlat rejasini bajaray dedimi? Ha, ha, shu bir 3 kun 4 kun ichida bajarib qoladi. Chunki 1-2 marta bu yerda o'sha Sillikda ham bir mojaro bo'lib o'tgan, o'sha bosh vazir o'zlari mana bu Jizzax viloyati juda katta qo'shimcha ishlarni qilyapti deb ma'lum bir miqdorda o'sha foiz olib tashlashdi. U foiz 15%dan patasini kesib tashladi-da, kamaytirdi shu qo'shib o'tilgan deb. Lekin shu 3 kun 4 kun ichida bajarib qoladigan bizga shunday ma'lumot ham bor. Mustaqil kuzatuvchi Ma'murjon Azimovga bergan savollarimizni rasmiylarga ham bermoqchi bo'ldik va O'zbekiston Respublikasi Qishloq va Suv xo'jaligi vazirligi matbuot xizmati bilan bog'landik. Vazirlik matbuot xizmatimi bu? Ha. Men radiodan telefon qilyapman, Ozodlik radiosi, Sarvar Usmon. Paxta terimi bo'yicha shu bugungi ma'lumotga qiziqyotgandik. Reja qancha bajarildi va hokazo. Ya menda svodka yo'q. Kimda bo'ladi svodka? Siz matbuot xizmatisiz-ku. Yo, matbuot xizmati bo'lganda menga unaqa ma'lumot kelmaydi. Vazirlik mahkamasi bor. Vazirlik unaqa svodkani shug'ullanmaydi-ku. Ha, sizlar vazirlikda svodka. Vazirlik mahkamasida paxta stadi shug'ullanyapti. Ha. Sizlarda aloqalar yo'qmi bu masalaga? Yo'q, bizda aloqamiz yo'q. Vazirlik svodkani shug'ullanmaydi vazirlik. Vazirlar mahkamasi qoshidagi paxta shtabi bilan bog'lanishning iloji bo'lmadi.